Assalomu alaykum, azizlar. Bugungi lokatsiyamiz Angren dehqon bozori. Bugungi videomizni ham aynan mana shu joyda olamiz. Videoni ko'rishdan oldin albatta kommentariyada o'z izohingizni qoldirib, do'stlaringizni ham belgilab keting. Albatta подписаться tugmasini bosish ham esdan chiqmasin. Endi bong'latamiz. Bong, bong. Ha yoki yo'q deb qo'ymasligingiz kerak. O'yin shartlarini bildingiz, a? Ismingiz nima? Durdona. Nos chekasizmi? Unaqa qilmayman. O'qiysizmi? O'qiyman. Ismingiz o'ziga yoqadimi? Yoqadi. Turmushga chiqqanmiz? Hali emas. Suv ichib turasizmi? Ichaman. O'yin tugatamizmi? Tugatamiz. Ismingiz? Nurulla. Nurulla aka. Uylanganmisiz? Aha. E aka, ismingiz? Ali. Angrenlisiz. Shunaqa. Ismingiz o'zingizga yoqadimi? Yoqadi? Uylanganmisiz? Yo'q. Assalomu alaykum. Ismingiz? Bahodir. Bahodir aka, Angrenlisiz. Angrenlik. Uylangansiz. Uylanganman. Taksi qilasiz. Taksi qilamiz. Yana uylanish niyat bormi? Uylanganimiz bir marta yetadi, aka. Ibrohimovdansiz, a? Sobrahimdan. Chempionlarga baraka bersin. Martabalar bundan ulug' bo'lsin. Keyingi mana shunaqa paytda, xudo xohlasa, tagingdan Mias, BMW tagimizda avtobus bo'lsin, namozdan taksi qilib yuraveramiz. Ay, ay. Rahmat aka. Ismingiz? Nuriddin. O'qiysizmi? O'qiyman. Uylanganmisiz? Yo'q hali. Ismingiz? Izzatullo. Angrenda yashaysiz. Angrenda yashayman. 2007 man dedingiz, a? 2007-yilman. Hali uylanmagansiz. Kichkinaman, hali bor ancha. Ismingiz Izzatullo. Izzatullo. O'yin tugatamizmi? Video yoqqan bo'lsa like bosing va keyingi o'yinlarimiz shahrimizni qaysi joyda bo'lishi haqida takliflaringiz bo'lsa, albatta izohlarda qoldiring va bizga obuna bo'ling. Ko'rishguncha.